Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakatuh. Ushbu Sayyidul ayyom va Hajjul masakin bo'lgan juma kunida Alloh subhanahu va taolo ana shu bosib kelgan har bitta qadamlarimizga ajr hasanatlar yozgan bo'lsin. Va mana shu masjidda siz bilan bizni jamlagandek, jannatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam suhbatlarda jamlanishimizni ham Alloh nasib qilgan bo'lsin. Amin. Mana bugun inshaalloh payg'ambarlar tarixi degan silsila darslarimizni davom ettiradigan bo'ldik. Yani Cuma günü köçülüşüge de ilan kıyanedik. Cuma günü bana Müslümanlar için bayram sablana diyen günü. Demez mi? Çünkü bu bayram gibi bayram bir gekegende bir kursançiliği ve bana şimdi şuurdan keleşikimiz Müslümanlar gibi bir sünnet sablanadı. Ve kıssana devam etkiz adıgan olsa bugün inşallah bana şu Kur'an'daki en katta kıssalardan boyan İbrahim Aleyhisselam'da kıssasını Allah muvaffak kısa bugün daha yasak yetkizemiz. Ötken subatımızda İbrahim Aleyhisselam'ın bana şu oğlu İsmail'in kurbanlığı kıyanlığı hakkında yaklaşken bulduk. Asasi mazlu şu bu. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın kısasından aladığın en katta kulasamız bu. İbrahim Aleyhisselam mutevakkil, Allah'a tevakkül kılıçlarda ustazı ekenliğine kulas alışımız gereği gayetlerinde. Ve alallahi faliyetevakkeli mu'minun dedi Allah Teala Kur'an'da. Allah özüge tevakkül kılıçlarda yakış göredi ve boshqa oyatda aytadi, agar sizlar mu'min bo'ladigan bo'lsanglar, Allohga tavakkul qilinglar deydi. Kishini o'zini g'am tashvishlarini, o'zini o'lantirayotgan muammolarini yechimini Alloh taologa topshirmaguncha to'liq mu'min bo'la olmaydi. Ibrohim alayhissalom mana shu zabih voqeasidan keyin Alloh taolo u kishi o'zini 85 ga kirganda ko'rgan bir dona bolasini Alloh yo'lida qurbon qilishga tayyorligini isbotlagandan keyin Alloh taolo Ibrohim alayhissalomga ikrom ko'rsatdi. Sora onaga ikrom ko'rsatdi. Yagona o'g'li bo'lgan Ismoil zabih qilishlikka tayyor bo'ldi. Alloh taolo bitta qilgan yaxshiligiga evaziga ikkita berdi. Balki uchta berdi. Bir dona o'g'lini so'yishlikka tayyorligini ko'rsatgandan keyin Alloh taolo bitta o'g'lini ikkita qilib berdi. 120 ga 90 ga kirgan Sora ona tug'masidir. Ibrohim alayhissalomni mana shu qilgan ishiga Alloh taolo mukofot qilib, Sora onani tug'ishi haqidagi xabarni berdi. Ya'ni ko'raylikki, Alloh taolo birni bersang, 10 ni beraman, xohlasam ko'paytirib beraman degan va'dalari bor. Ularni qilgan, Allohni rozi qilishlikda qilgan harakatlarini Alloh taolo mukofotini kutib turmagan ekan. Alloh buyurdi, ular bajardi, mukofotini Alloh taolo shartta-shartta nima qildi? Berib qo'yaverdi. Ibrohim alayhissalomga mana shu Ismoilni zabih voqeasidan keyin 3 ta farishtani yuboradi. Bular Jabroil, Mikoil va Azrol alayhissalomlar Lut qavmini vayron qilgani keyin bo'ladi va mana shu asnoda Ibrohim alayhissalomga xushxabarni, bushroni aytadi. Ibrohim alayhissalomga mana bir nechta Alloh taolo bushroni berdi dedik. Birinchidan bu bushro Soronani tug'ishligi bo'lsa, ikkinchidan tug'iladigan Ishoqni payg'ambar bo'lishligi bo'lsa, undan keyingi bushro Ishoqni o'g'li Yaqub u ham payg'ambar bo'lishligi. Bitta yaxshilikni evaziga Alloh taolo 3 ta yaxshilik berdi. Yana qanaqa bo'ldi? Sora ona farzandli bo'ladi, u farzandi ham payg'ambar bo'ladi, nevara ko'radi Soroni, nevarasi ham kim bo'ladi? Payg'ambar bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan Manil Karim deb so'rashdi. Mana ota-bobomiz bilan, nasl-nasab bilan bir faxrlanishlik bor insonlarda. Agar mumkin bo'lsa dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Karim ibnul Karim, ibnul Karim, ibnul Karim dedi. Yusuf ibn Yaqub, ibn Ishoq, ibn Ibrohim alayhissalom. O'zi payg'ambar, otasi payg'ambar, bobosi payg'ambar, bobosining otasi payg'ambar. Ana bu sharaf faqat Yusuf alayhissalomga berilgan. Lekin faxr iymon bilan bo'ladi. Faxrlanishlik, xursand bo'lishlik Alloh taolaning mana shu iymon degan ne'mati bilan bo'ladiki, agar inson otasi 7 otasi poshsho bo'lsa-yu, bitta kalima nomagan bo'lsa Alloh taolo bu bandani faxrlanishiga hech qanday bir asosi bo'lmaydi. U dunyosimi, amalimi yoki quvvatimi. Faxrlanishlikka arzirgan yagona narsa bu nima ekan? Iymon. Ibrohim alayhissalom Makkani ziyorat qilishi davom etdi. Va ana shu ziyoratlarning birida o'g'li İsmoilga aytdiki, Alloh menga bir ish buyurdi.
deganda İbrohim alayhissalomda o'g'li Ismoil aytdiki, "Parvar otajon dedi, Alloh buyurgan ishni bajaring dedi. Menga yordam berasizmi dedi. Ya'ni nima buyurdi? Olay eshitdingizmi? Degani yo'q, chunki sizni qurbonlik qilishlikni tushimda ko'rdim deganda bo'ldi, meni qurbon qiloring degan bola bundan boshqa savolga hojat qolmaydi. Chunki o'zing seni so'yishligimni tushimda ko'rdim desa nima qilyapti? Ko'nyapti mi? Endi boshqa ish nima degan narsa? Alloh menga mana shu joyda Makkada uy qurishlikni buyurdi deb aytdi. Va ikki otma ota o'g'il Ka'batullohni qurishlikka kirishdi. Astagfirullah va izbawana li Ibrohima makanal bayt. Biz Ibrohimga ana shu baytni Ka'batullohni qurishlik o'rnini ko'rsatib berdik. Mana shu Ka'bani o'rni xususida mana bir qancha rivoyatlar bor ekan, shulardan bittasi Ibrohim alayhissalom o'sha davr o'sha joyda kavlada farishta ko'rsatgan joyda va Shis ibn Odam, Odam alayhissalomning o'g'li bo'lgan ikkinchi payg'ambar mana silsilada aytib o'tdik. Qurgan uyni asosini, fundamentini topdi va shuning ustiga qurdi deydi. Ya'ni boshqa rivoyatlarda farishtalar ana shu qo'ygan asosni, fundamentni topdi, shuning ustiga qurdi. Lekin nima bo'lganda ham hozirgi Ka'batullohda turgan o'rni bu Alloh taolo ko'rsatib bergan joy. Yer yuzini eng muborak, eng muqaddas bo'lgan joy. Ya'ni musulmonni ziyorat qiladigan joy 3 ta deyilgan hadislarda. Bu Masjidul Harom, Masjidul Nabaviy va Masjidul Aqso. Musulmonni ziyorat qilishlikka lozim bo'lgan joylar shu. Quraysh mana davrlarida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lmasdan turib Ka'bani sel oladi. Bu mashhur qissa, siyrat kitoblarida bu narsa ko'p takrorlangan. Ana shu Ka'bani ta'mir qilishmoqchi bo'lgan paytlarida devorlarni yiqib buzishadi. Inshaalloh ana shu payg'ambarimiz tarixiga kelganimizda inshaalloh siz aytilib o'tinglar. Batafsil, lekin biz Ibrohim alayhissalom qissasi bo'lgani uchun bilan kifoyalanamiz. Ibrohim alayhissalom mana Quraysh qavmi Ka'bani ta'mir qilmoqchi bo'lib devorlarini, toshlarini tushirishadida yerni asosini, fundamentni chuqurroq kavlashlik niyatida ana shu Ka'bani o'rnini kavlashadi. Ana shu chuqurroq kavlashganda zangori yashil rangga yaqin bo'lgan kasli material jibal deyiladi, tuyani o'rkachi yoki tog'larda cho'qqisiga o'xshagan ko'rinishdagi toshlarga yo'liqishadi, yashil rangdagi. Uni ham chiqarmoqchi bo'lib, ana shu kavlayotgan kishi qo'lidagi temirni toshga tiqib turib shunday bosib ko'targanda tosh ko'chib, tayidan ko'zni ko'r qilishlik darajasidagi nur yorug'lik chiqdi. Ana shu kishi qo'rqib ketgandan temirni qo'yib yubordi, tosh joyiga tushdi, yoriq to'sildi. Shunda Quraysh aytdiki, jildirmanglar toshni. Shuni suyib qo'raveringlar dedi. Yer yuzidagi nurni masdari Ka'batulloh bo'ladi. Uni ostida nur bor. Olamlar uchun, olamlar uchun hidoyat degan Alloh taolo. Demak, yer yuzidagi nurda asos qayer ekan? Ka'batulloh. Yerdagi nurni masdari. Va izbawana li Ibrohima makanal bayti an la tushrik bi shay'an va tahhir bayti lit ta'ifin wal qa'imin wa ruk'is sujud. Inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun wa maqamu Ibrohim. Albatta insonlar ibodat qilishliklari uchun qurilgan uyda eng birinchisi bu muborak Bakka vodiysidagi uy. Olamlar uchun hidoyatdir uy. Ana shu uyda Alloh taoloning ochiq mo'jizalari bor. Ular qatorida maqomi Ibrohim. Yuqorida zikr qilingan nur ana shu Alloh taoloning ayatun bayyinatdan bittasi, ochiq mo'jizalardan bittasi. Maqomi Ibrohim ham ana shu Alloh taoloning Ka'baga qo'ygan buyuk mo'jizalaridan uni kezi kelganda uni aytamiz inshaalloh. Va man daxalohu kana amina. Kim Ka'batulloyga kirsa u omonlikda deb aytilindi. Astag'idu billah va izi bitala Ibrohima robbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Ibrohimga Alloh taolo imtihonlarni berdi, Ibrohim alayhissalom bu imtihonlardan o'tdi va Alloh aytdi, men sizni insonlarga imom qilaman, insonlarga boshliq qilaman dedi. Shunda Ibrohim alayhissalom so'radi. Qala va min zurriyati, meni zurriyotimdan ham imomlar chiqadimi? Meni zurriyotimdan ham odamlarga peshvo chiqadimi deganda Alloh shu yerda istisno qildi. Nima dedi? La yana lahdiz zolimin. Sizni zurriyotingizdan bo'lib zolim bo'lganlarga bu ahd yetmaydi dedi. Ya'ni sizni zurriyotingiz bo'lsalar hammasi imom bo'lib, hammasi odamlarga peshvo payg'ambar bo'la olmaydi. Zolim bo'lganlarga bu narsa berilmaydi. Agar kimning bolasi bo'lsa ham ular
İbrahim Aleyhisselam'ın balası bu seyem. Qala la yanal ahdi zalimin ve iz ceallel beyte mesabeten linnasi ve amna ve attakidu min makami İbrahim'e musalla. Ana şu Kâbetullah'a kirgen de makami İbrahim'den namaz okşulukta cay aliler de Allah Teala büyürü yaptı. Nubuvvatdı, imamlıydı, adamlar ki peşvalıydı, sizge veremen degen de zürriyatı yiyem soruldu, Allah ne dedi? Zalimlerge, dinsiz boyanlarge vermeyim ben degen de endi. Ana şu Mekke şehrinde yaşayan adamlarge rızk soruyatı betedi ki, varzuk ahlahu minas samarati men amene minhum billahi vel yevmil ahir. Ha xo, peygamberlik nubuvvat fakat mu'minlarga ekanmi? Unda rizq degan fakat mu'minlarga ber deb so'rab qo'ydi. Subhanalloh. Agar labbay deyilganda Ka'batullohda atrofi fakat mu'min yashash kerak bo'lardi. Hali ham mu'min yashaydi. Lekin rizqni Alloh taolo hammaga teng taqsim qilishligini quyidagi oyatda bizga bayon qilyapti. Qola va man kafar. Kofir bo'lganlarda ham rizqni nima qilaman? Yetkiza olaman. Demak, rizq mu'min kofirlikka qaralmasdan berilaveradigan Allohning marhamati ekan. Shunday emasmi? Bismillahirrohmanirrohim. Mehribon va rahimli Allohning nomi bilan. Rahman degan sifatida ulamolar shunday ta'rif beradiki, bu dunyoda Alloh taolo fojiriga ham, fosiqiga ham, taqvodoriga ham, olimiga ham rizqni nima qiladi? Bir xil rahmatini nima qilib qo'ygan? Sochib qo'ygan. Endi Ar-Rohim qiyomatda ishlaydi deydi ulamolar. Faqat bu rahmat kimga bo'ladi? Mu'minlarga bo'ladi. Demak, Ibrohim alayhissalom rizqni payg'ambarlikda meni zurriyotimdan yaxshilarga berganingdek, rizqni ham faqat yaxshilarga berdi, yo'q dedi. Unda hamma yaxshi bo'lib ketardi dedi. Bu Allohga ibodat qilmagan odam qirilib ochidan o'lib ketaversa, hamma ibodat qilmay nima qilardi? Demak, rizq masalasi hammaga teng sochiladi. Va iz yarfa'u Ibrohimul qawa'ida minal bayt va Isma'il robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Vaqtiki Ibrohim va Ismoil uyni ustunlarini, devorlarini ko'tararkan duo qilishdi. Parvardigoro, bizlardan qabul qilgan mana shu ishimizni albatta sen Samiun Alim bo'lgan zotsan. Parvardigoro, bizlarni o'zingga musulmon qilgin va zurriyotimizdan musulmon ummatlarni chiqargin. Shu o'rinda ota-bolani qilgan eng ulug' duosi bor. Bu duo Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kelishiga haqidagi duo edi. Rabbana vab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika va yuallimuhumul kitaba wal hikma va yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Parvardigoro, mana shu joydagi bizni zurriyotlarimizdan o'zlarining ichidan payg'ambarni chiqargin, ularga seni oyatlaringni o'qib bersin va kitobni o'rgatsin, hikmatni o'rgatsin, ularni poklasin, albatta sen azizul hakim bo'lgan zotsan. Demak, mana shu duo payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning kelishiga haqidagi Allohdan so'ralganim edi, duo edi. Ibrohim alayhissalom mana shu uyni qurar ekan, ana shu uyni burchaklaridan bittasi boshqa burchaklardan farqli bo'lishligini xohladida o'g'liga Ismoilga shu chiroyliroq bo'lgan bir tosh topib kelmaysizmi deb buyurdi. Ismoil alayhissalom charchadim dedi, lekin buyrug'iga labbay deb istab ketdi. Topolmasdan qaytib keldi. Kelsa otasi Ibrohim alayhissalom Ka'baning bir burchagiga oq rangdagi nihoyat ana shu burchakka mos tushadigan toshni qo'yib binoda davom etkazayotgan ekanligini ko'rdi. Otajon dedi, bu tosh sizga kim olib keldi? Malollanmaydigan, charchamaydigan zot olib keldi. Kim? Jabroil jannatdan olib chiqib berdi dedi. Mana biz biladigan Ka'batullohdagi Hajarul Aswad aslida oq bo'lgan. Savodat huzuni ubul bashar dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Odamlarning gunohlari bu toshni qoraytirib tashladi. Ya'ni har doim ham Ka'batullohdagi bu tosh musulmonlarda qo'lda bo'lavermagan. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrida yalang'och tavob qilishgan Ka'bani. Mushriklar. Qurayshda tijorat yurish uchun Quraysh shunday hukm chiqargandiki, kim Ka'batullohda tavob qilgani kelsa, faqat Qurayshdan olgan kiyim bilan tavob qilsin, bo'lmasa yalang'och tavob qilsin deyishdi. Bu albatta dunyo tijorat, boshqa bir niyat yo'q. Yalang'och tavob qilishar edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkani fath qilganlardan keyin bu johiliy urfga chek qo'yildi. Demak, Ka'batulloh o'zi aslida undagi biz bilgan qora tosh asli nima bo'lgan? Oq bo'lgan. Jannatdan chiqqan insonlarda qilgan gunohlari toshni qoraytirib olgan ekan birodarlar.
İbrahim Aleyhisselam uyni qurishlikda davom etkizdi va bo'yi yetmay qoladigan darajada balat ko'tarilganda o'g'liga buyurdi, bir toshlab kela oyog'ini toyib qo'yib berdi. Mana maqomi Ibrohim degan joy bor. Bu yerda Alloh ham ko'rmagan odamda bo'lmasa kerak. Chunki televizor bor, suratlarni ko'ryapmiz, ana shu kichkinagina gumbazga o'xshatib qo'ygan asan ichida e'tibor bergan bo'lsanglar, borganlarimiz ikkita oyoqda izi turadi. Toshga inson bolasini oyog'i izi chiqib qolgan. Ana shu Alloh aytayapti, fihi ayatun bayyinat, unda ochiq Allohning mo'jizalari bor deyilyapti. Maqomi Ibrohim, demak, Allohni Ka'batulloga qo'ygan mo'jizalardan bittasi ana shu Ibrohim alayhisalomni toshga botib qolgan oyog'ini izi. Ana shu tosh haqida bir qancha rivoyatlar bor, qasmisi sahih bo'lganda ham bu Ka'batullohdagi mana shu joy mo'jizalardan hisoblanadi. Ka'baga suyab qo'yib, ustiga chiqib devor urdi deyiladi. Shunda oyog'i botib qoldi deyiladi. Ikkinchi rivoyatda Ka'bani hech qanday bir handasaviy asboblarsiz o'lchamasdan qurganligi uchun, quruvchi bo'lmaganligi uchun qurib bo'lib turib, ana shu tosh ustiga chiqib qarab turardi. Qaysi tomoni to'g'ri, qaysi tomon shunda botib qoldi deyiladi. Lekin qaysi holat rivoyat sahih bo'lgan chog'ida ham Ka'batullohdagi ana shu bosilgan oyoq izi bu Ibrohim alayhisalomni oyog'ini izlari hisoblanadi. Biz bunga iymon keltirishimiz kerak. Attaxidu min maqomi Ibrohim musolla. Ana shu Ka'batullohga borgan, haj qilgan, tavof qilganlarga Alloh taolo buyuradi, maqomi Ibrohimdan namoz o'qishlikka joy olinglar deydi. Mana masjidda o'zini odobi, agar emas o'zi doim ham tiqilinchi bo'ladi Ka'batulloh. Shunday emasmi? Maqomi Ibrohimda turib o'qishlik imkoniyati bo'lmasa, Ka'bani ana shu Masjidul Haromda hamma joyi maqom deyiladi. Ka'ba bitta. Ka'bani uni rastvorsiz, lossiz, sementsiz qurdi. Chunki Ibrohim alayhissalom quruvchi emas edi. Toshlarni birini ikkinchisiga Alloh o'rgatgandaqa terdi, mustahkam yiqilmasdan turadigan holatda Ka'batulloh nima bo'ldi? Barpo bo'ldi. Inna awwala baytin wudiya lin-nas. Insonlar ibodat qilishliklari uchun qurilgan eng birinchi uy bu Bakka vodiysidagi Ka'batulloh deyildimi? Uy bitgandan keyin Alloh taolodan buyruq keldi. Shu derazalarni ochib qo'ysak, ozgina havo yangilanadi, birodarlar. Ozginaga hammasini. Astag'fir billah, valillahi alan nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila va man kafara fa innalloha ghaniyyun 'anil alamin. Allohni insonlarning ustida haj qildirishlik haqqi bor. Kim bundan bosh tortsa, albatta Alloh butun olamlardan behojat bo'lgan zot. Ya'ni qodir bo'lgan odam haj qilishligi o'ziga kerak, Alloh taologa emas. Shuncha aytayapti. Fa innalloha g'aniyun 'anil alamin. Sizlarning o'qigan hajilardan, sadaqa, zakot, namozlardan men behojatman, deyapti Alloh taolo. Va Haj surasining 27-chi oyatida Alloh taolo marhamat qiladi. Va azzin finnasi bil hajj. Ey Ibrohim, odamlarga endi Ka'ba bitti, haj qilinglar deb buyuring dedi. U paytda unga odam ko'p emas edi. Ibrohim alayhisalom tabiiy savolni berdi. Odamlarni, ya'ni yer yuzidagi hamma insonlarni haj qilishlikka chaqiring deganda, Parvardigor, men bitta odam bo'lsam, qana qilib yetkazaman? Odamlarga qana qilib yetkazaman ovozimni? Ya'ni bu yerda ana shu Allohga bo'lgan tavakkul akalar. Alloh taolo buyurdimi? Ya Ibrohim, innama alaykal azan va alaynal balagh. Siz azonda aytib qo'ying, yetkizishlik bizi bo'ynimizda dedi Alloh taolo. Va Ibrohim alayhisalom Allohni buyurgan labbe deb javob bergan holda Arafat tog'iga ko'tarilib turib, odamlarni haj qilishlikka chaqirdi. Alloh taoloning buyuk mo'jiza sodir bo'ldi. Ana shu davrda yashayotgan odamlarning hammasi Ibrohim alayhisalomning ovozini eshitdi. Nafaqat u vaqtdagi odamlar, balki qiyomatgacha yashaydigan mu'minlarning qalbiga Alloh taolo bu chaqirig'ini joylashtirib qo'ydi. Ka'batullohga bo'lgan muhabbatni hisob qo'ydi. Bormagan bir borsam deydi Ka'batullohga. Borgan odam 10 borsam deydi. Ya'ni qalbimizga muhabbatni Alloh taolo joylab qo'yganligini shundan bilsak ham bo'ladi. Demak, siz faqat azonda aytib qo'ying, yetkizishlik bizni zimmamizga dedimi? Bundan nima xulosa olamiz? Biz bundan. Biz odamlarga Allohning so'zini yetkazib qo'yishlik bizni zimmamizda. Aytib qo'yishlik. Lekin ularni qalbiga joylashlik Alloh taoloning ixtiyori hisoblanadi.
وَعَذِّمْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجِّنْ اَمِيقٍ Siz fakat çakırın halas, insanlar otta, tüyede, piyede, haçkı genelde şu türlü ibadilerden gelişirdi. Allah da Allah'ın mucize ilahiyası bilen, bana şunu dek, haç ibadeti başlandı. İbrahim Aleyhisselam, bana Falastin'de yaşardı. Halilur Rahman, Allah'ını dostu idi. İttahada Allah İbrahim'e halile. Allah İbrahim'de özüge dost kıldı da baytik. El-Hille degen söz, bu hub, yaş görüşlik degen sözden üstün rağ bugen söz. Kalptı, muhabbet bilen tolu taşlige degen manada bildirir. Bana köp güne işaralarda Resulullah Aleyhisselam'da hadislerde keledi. Peygamber Aleyhisselam'dan keyingi orunda türedigen en afzal peygamber bu İbrahim Aleyhisselam. Başka rivayetlerde bari bir. Hamma odamlar Muhammad Aleyhisselam'da havas kıyanıdik, İbrahim Aleyhisselam ham Resulullah Aleyhisselam'da havas kılarken. Yani şu oranda cöbür ibadetlanadigen bir vakıya sadır boyan Allah Ta'ala bilen İbrahim Aleyhisselam ortasında. İbrahim Aleyhisselam Allah Ta'ala'dan soradı. Ve iz qala İbrahimu Rabbi erini keyfe tuhyil mevta. Parvardigar öyleyle de kendi kılıp tırıltırasan bir kürsat kim denge dedi. Yani İbrahim Aleyhisselam'da imanı da şubha yok. Şimdi demez mi? O otgörü doğrayken diyen imanı vardı. Balayın soydayken diyen, Kabe kurduyken diyen, Mekke'ye taşak ediyken diyen, Labbe diye yaptı. İmanı da zerreçe şubha yok idi. Lekin sonra yaptı. Şu bir nazi inerse başlıyordu. Dikkat kılamız. Ne mege sonra yaptı? Allah Teala soruyordu. Kale avalam tu'min. Ne mi? İşan mı insan mı dedi? Demek saval. Caiz bir yerde. Hiç kimi imanı İbrahim Aleyhisselam'ın kitle kaydı bulan mıydı böyle oturgenlerde? Çünkü bir nesana biliş için soruşluğu mümkün buladı. Her kança bir acil görünmesin. Fakat bilişlik için. Saval bir neçe manada verildi. Soruluyken adamda ilmini sınaş için, mücadele kılış için, ya kim olmasan bilişlik için. Şunu demez mi? Kim ilimdir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Ahma olabilen tartışlık için. Ulamalar ki saval verip katılışlık için organ adıyan olsa o ilim ilinmez. Bu yerde deydi ulamalar. İki kıl ilim hakkı da gap getirdi bana şu ayette. Parvadigar kandekalı ölüyle tırıltırasan degen de işanmıysam adası işanamam. Lekin kalbim hatırcan buluş için deydi. Biz dadamız etken için namaz okumaydı. Biz hamma bordi yaptı yok kıyamattı. Çünkü adam endi adashmayken dur de bunuqa omma yergashmaydi. Har bitta adam o'zi qalbi taskin topadigan darajada Allohni tanitadigan ilmga ega bo'lish shart. O'shuncha Alloh taolo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytibdi. Har bitta erkak ayolga ilm o'rganishlik farz. Beshikdan qabrgacha ilm o'rganing. Sizni shubhaga solib qo'ymaydigan, o'zingizni mustahkam turishingizga sabab bo'ladigan darajadagi ilm o'rganishlik farz hisoblanadi. Undan oshig'i farzi kifoya. Ikki xil ilm bor bu yerda. İlmul yakin ve aynel yakin. Aynul yakin. İlmul yakin nima degani? İlmul yakin degani bir kişi bir nesneye kattık işanışlığı. Hiç şak şubha kımasından zarraça kalbada şubhasız 100% iman getirilişi ilmul yakin. Yakin degani işanış degani. İşanış ilme degani. Bitti Musa ablan şu anlarımız bunu. Ömer raziyallahu anhu ekken ekken. Eğer hazır közümü aldı da Osman yorulup, özünü imanıya tarif veriyaptı da, Osman yorulup, bir tamanda cennet, bir tamanda dozak körsatılınsa menge, közüm bilen ne körsemem, imanımge yine başka nasıl koşulamaydı. Çünkü yetken çok kısıya. Şubha kımıyım ben, körsatılıyken diyem, ha, boraka mı degen, yengeliği bu muydu? Çünkü ben körmese ben numakalı yapam bu nasıl ya? Bizde bu amca keyingi derecesini karaylık. Keyingi derecesi aynul yakin. Yani aynul yakin degen kişi şubha kımasından işine yetken narsanı kör işledi. Şimdi mi? Körmesinden türüp işan işledi zor narsa. Lakin körgenden keyingi bugün işan çıkanı kabul adı. Körüp geldiniz de Meşede oturuyor adam haması ya ona kımaz, yağmur ya yaptı dese siz körüp geldiniz. Siz yağma yaptı, müstahkem turalıysınız.
Ana shu deylik palon joyda bir sanoat degan shahar bor ekan deb 10 ta odam assa, bo'lsa kerak shuncha odam yolg'on gapirmayapti deysiz. Agar sizga shu sanoat degan shaharda aktivitetlarni ko'rsatsa, ha, deysizda iymoningizga nima bo'ladi? Endi borib kelganingizdan keyin bu haqida sizga gap bo'lishi mumkin emas. Hamma bunda shahar yo'q deb turgan holatda ham nima deya olasiz? Siz ko'rib kelganligingiz uchun sizning iymoningizni hech kim shubhaga sola olmaydi. Demak, ilmul yaqin bir narsani ko'rmasdan turib aniq ishonishlik. Aynul yaqin ana shu narsani ko'rganda ishonishlik. Ibrohim alayhisalomda ilmul yaqini aynul yaqinga aylandi. Ishonchni o'ziga aylandi. Xuddi jannatni ko'rib yoki dozoqni ko'rgandek. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Miroj, Isro va Miroj voqeasida ko'rib tushganmidi jannatni dozoqni? Rasulullohga aynul yaqin edi. Ibrohim alayhisalom o'zidagi ilmul yaqinni aynal yaqinga aylantirmoqchi bo'lib, Parvardigor o'liklarni qanday qilib tiriltirasan, menga ko'rsat dedi. Nima uchun? Qalbim xotirjam bo'lishligi uchun. Alloh taolo buyurdi: "Qala fakhudhu arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al 'ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma duhun thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya." To'tta qushni oling dedi. Va aralashtiring dedi. Haqiqatan Ibrohim alayhisalom 4 ta qushni oldi, kallasini chopib olib turib, qolgan qismini rivoyatlarda qiymaladi. Pati, suvagi, terisi, go'shti bilan qiymalab aralashtirdi. Tog'ni 4 ta tog'ni cho'qqisiga qo'yib chiqdi. So'ngra Alloh taoloning buyrug'iga muvofiq chaqirdi ularni. Fe'lan Ibrohim alayhisalomning ko'z o'ngida ana shu go'sht, pat, suvak shundan iborat bo'lgan ana shu aralashma ajrab bir-biridan to'tta qushga aylandi. Ba'zi rivoyatlarda ana shu chopgan paytda kallasini to'roq qushda olib qolgan edi deyiladi. Ana shu kallasi yo'q bo'lgan qushlar holatda jamlandi va Ibrohim alayhisalomning oldiga kelib, boshlarini olib komil bo'lishdi. Ibrohim alayhisalomning aniq ishonchi ishonchni o'ziga aylanib qoldi. Va alam anna Alloh azizun hakim. Biling ey Ibrohim, albatta Alloh aziz bo'lgan va hikmat egasi bo'lgan zot. Alloh o'zi biladi. Subhanalloh. To'tta qushni qiymalanib yig'ilishligi Ibrohim alayhisalomning qalbiga taskin beryapti, iymoniga quvvat bo'lyapti. Lekin Alloh adashtirgan kimsalarni o'zlarini talabiga binoan, o'zlari sifatlab bergan suratda chiqqan tuyani nima qilishdi? So'yib yeb qo'yishmadimi? O't yirg'itganda Ibrohim alayhisalomni kuyibmasdan chiqqanini ko'rib iymon keltirish tura olmadimi? Demak, hidoyat Alloh berganlarga bo'ladi. Hidoyat Alloh tomoniga birinchi qadamni bosganlarga beriladi. Alloh insob bersa men ham namoz o'qib qolarman deb o'tirib bo'lmaydi birodarlar. Allohdan so'ra birinchi qadamni bosishlik kerak bo'ladi. Ibrohim alayhisalomga Alloh taolo sahifalarni nozil qilgan edi. Suhufu Ibrohima inna hada la fi suhufil ula suhufu Ibrohima va Musa. Musa va Ibrohimga berilgan sahifalar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan va Rasululloh Ibrohimga tushgan sahifalarda nimalar bor edi? Ya'ni qiziqarlidagi odamga u paytda qanaqa buyruqlar bor edi? Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qilgan ularni ana shu sahifalarda hammasi ibrat edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ana shu sahifalardan bir qanchasini keltirib aytib o'tadi. Ana shu sahifalardan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytib beryapti. Ey qo'lida mulk bo'lgan zulm qilayotgan podshoh. Men seni yer yuziga mol dunyo jamlashlik uchun yuborganim yo'q. Balki mazlumlarni zulmini, mazlumlarni duosini ijobat qilib ularni mushkulini oson qilish uchun yuborganman. Qasam izzatimga dedi Alloh. Yer yuzida zulm ko'rgan odam kofir bo'lib turib Allohga duo qilsa, u kofir bo'lishiga qaramasdan uni duosini qaytaraman dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislar bor. Agar zulm ko'rgan mazlum kofir bo'lgan holatda Allohga ishonmasdan turib, menga palonchi zulm qildi, ey Alloh sen bor bo'lsang jazosini ber desa, duosi albatta ijobat bo'ladi uni dedi. Bu o'rinda musulmon odam zulm qilishligi mumkin emas. Na musulmonga, na kofirga, na mahluqotlarga hech qaysiga. Alloh taolo men o'zimga zulmni harom qildim deydi hadis qudusida. Sizlarni o'rtalaringizda ham zulmni harom qildim, biringlar ikkinchilarga zulm qilmanglar dedi. Sahifalardan
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladi. Modomiki ana shu Ibrohim alayhisalom sahifasidan bu. Inson aqli joyida bo'lar ekan, oqil bo'lar ekan, hayotini soatlarga bo'lib qo'yishi ham bo'lish kerak. Robbisiga munojat qiladigan soati bo'lish kerak. Munojat dedi Rasululloh, juda ko'pchilik esdan chiqarib yuborgan ibodatni marhamat qilgan. Munojat nima ekan? Munojat inson ro'parasida turgan odam bilan gaplashganda ovozini chiqarib gapiradi. Shundaymi? Eshitayotganligini aniq biladi-da. Inson yolg'iz qolganda Robbisiga ro'parasida turgan odamga gapirgandek ovoz chiqarib gapirishligi munojat bo'lar ekan. Haqiqatan juda ko'pchiligimiz bu narsadan bexabarmiz. Shu ibodatni qilib ko'raylik. Ya'ni yolg'iz qolganingizda, ko'chada yolg'iz ketayotganingizda yoki bir joyda o'tirgan paytingizda, hech kim yo'q joyda, ovozingizni chiqarib Robbingizga gapirishingizga bir harakat qilib ko'ringchi. Mana bu joyingiz yumshaganligini his qilasiz. Vallohi qalbingiz yumshaydi. Albatta, qofiyasini keltirishing shart emas, birodarlar. Ha, bir ikkingizga ulanishingi shart emas. Dardingizni otangizga aytasizmi? Dardingizni oshingizga aytasizmi? Fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'vata da'i iza da'an. Nahnu aqrabu ilayka min hablil varid dedi Alloh. Biz bandalarimizga ularni bo'yin tomirlardan ham yaqinroqmiz deydi. His qilamizmi shunday Allohni biz? Ey Muhammad alayhisalom, bandalarim men haqimda sizdan so'rasa ayting, men ularga yaqinman. Duo qilsa ijobat qilaman, so'rasa beraman deyapti. Duo degani faqat qo'lda ochishlikda duo, albatta bu duo bu. Lekin insonni Robbisi bilan gaplashligi ham duo. Hammani ichida duo qilamiz. Hammani ichida mo'min qabul bo'lib yuramiz. Lekin yolg'iz qolganimizda Alloh bilan gaplashaylik. Mana shuni vazifa qilib olinglar o'zingizlarga. Bir hafta gaplashib ko'raylik. Mana bu qalbingiz qanaqa yumshaganligini, bo'shaganligini, Alloh dardingizni olganligini ko'rasiz. Yolg'iz qolib Robbingiz bilan gaplashib ketib, mazza qilishni o'rganib olganingizda, yoningizga bitta odam kelib, birga ketaylik, hamroh bo'lib desa, chunki sizni nima qilyapti u? Huzuringizni, kayfingizni buzyapti. Chunki Robbingizga dardingizni aytyapti u deysiz. Shunday emasmi? Odam bolasiga o'zi dardini aytsak, qanaqa qalbi yumshaydi. Ha, u uni g'ami o'ziga yetarli. Lekin odob yuzasidan o'lgan kunda eshitib qo'yadi. Odamga gapirib turib qalbimiz yoziladi. Nimaga Robbimizga gapirib qalbimiz yoza olmaymiz biz? Mana siqilish, stress, nerv degan narsalar yengil bo'ladi. Hayot rangini yo'q qoladi, birodarlar. Agar ana shu g'amni o'zini egasiga topshirsak, Alloh taolam bir mushkulga sholib, bir dard berib turib qarab turadi. Qani, kimga aytasan dardingni? Tushunali bo'ldimi munojat degan ibodat? Bu eng bir shirin narsalardan. Mana qilib ko'raylik shu narsani. Lekin uyalmaylik. Chunki Robbimizdan boshqa hech kim yo'q. Shuning uchun birga borib kelamiz, gaplashib degan gap bo'lmaydi. Yolg'izlikda xolab qolasiz. Chunki uni mazasini tushunib qoldingiz. Ana shu sahifalardan kishilarni Alloh taolodi yaratgan mahluqotlari haqida fikr yuzadigan soatlari bo'lishi kerak. Inna fi xalqis samawati val ardi vaqtilafil layli van nahar. Osmon yerni yaralishida, kun bilan tunni almashtirib turishligida aql egalari uchun Allohning qudratini, Allohning ulug'ligini tanitadigan oyat alomatlar bor. Vaqtimiz yo'q biz unga. Shoshilish. Vaqtim yo'q, shoshilib turibman. O'zi qara ko'rsang, vaqtimizdan Alloh barakani olib qo'yaptimiki, bekarchimiz ham vaqtimiz yo'q, hech narsaga. Bekar o'zi. Men tezroq borishim kerak, tezroq menga duo qil, Alloh akbar chiqib ketadi, bekarchi g'ir. Hech narsaga ulgumaydi. Demak, musulmon odamda ana shu hayotini bir soati bo'lishi kerakki, Allohning mahluqotlari haqida fikr yuritsin. Bu ana shu Ibrohim alayhisalomning sahifalaridagi narsalardan. Insonni ana shu Ibrohim alayhisalomning sahifalaridan o'zini hisob-kitob qilib turadigan soatlari bo'lishi kerak. Hasiba anfusakum qabla an tuhasabu va zinu amalakum qabla an tuzan alaykum. Hazrat Umarning gapi. O'zingizlarni hisob-kitob qilib turinglar, sizlarni boshqalar hisob-kitob qilishligidan burun. Va amallaringizni o'lchab turinglar, amallaringizni o'lchangunga qadar. Ya'ni tirik ekansan hisob-kitob qilib tur. Mana shu o'rinda bir olimni misol keltirishimiz joiz bo'ladi. Bir olim
mana shu kalimaga amal qildida uyiga ana shu balad joyiga tashchasiga bir chinini qo'yibdi-da kechki payt kelib o'zini hisob kitob qilar ekan. Mancha gunoh qildim deb turib gunohlarni sanar ekan. Sanab turib ana shuncha miqdordagi mayda toshlarni chiniga tashlab qo'yar ekan. Har kuni kelib qilgan gunohini sanab turib tashlab qo'yar ekan. Oz fursatda tashasa tosh to'lib tushib ketibdi. Olib qarasa chini to'libdi. Chinini yerga qo'yib holiga yig'labdi. Chunki mana shunday oz fursatda shuncha gunoh qildim, umrim davomida qancha gunoh qildim. Alloh meni kechirarmikan? Holim nima bo'ladi? O'zini muhosaba qilib, mana shu yig'lab o'tirgan joyda Alloh jonini oladi uni. Chunki o'zini nima qilyapti? Biz faqat o'zimiz yaxshiligimizni ko'ramiz-ku, shunday emasmi? Ancha-muncha yaxshi qoldingiz, ancha-muncha qilinglar, tashabbus sal qancha qilinglar turibdi. Musulmon odam tevaga qarashni kerak emasmi-da bu taqvo masalasida? Biz taqvo masalasi bu onamdan ko'ra yaxshi qoldim men. Yo, bu taqvo masalasida o'zimizdan yuqori bo'lgan odamlarga qarashimiz kerak. Payg'ambarlarga va sahobalarga. Demak, aytilgan hikmatlardan bu muhosaba. Insonni Allohdan rizqini halol mehnat bilan topishlikka duo qiladigan soatlar bo'lishi kerak. Parvardigor, menga beran rizqingni halol yo'l bilan bergin. Chunki sizga keladigan rizq halol yo'l bilan ham kelishi mumkin, harom yo'l bilan ham kelishi mumkin. Inson buni o'zi kasb qiladi. Lekin o'shga keladi. Shunday emasmi? Yana ana shu sahifalardan inson faqat 3ta o'rinda o'zini jonini qiynab, jonini qaytishi mumkin. Boshqa joyda mumkin emas jonini qiynashi deydi. O'zingga rahming kelsin deb qo'yamiz-ku. Birinchisi, oxirat uchun tayyorgarlik ko'rishlikda inson o'zini qiynashligi mumkin, balki kerak. Ikkinchisi, rizq kasb qilish uchun, bolachaqa boqishligi uchun mehnat qilganda jonini qiynashligi mumkin. Va haloldan lazzatlanishlik yo'lida o'zini jonini ishlatish mumkin. Bitta kishining ustida 3ta haq bo'ladi. Ustoz Ma'dudiy kitobida keladi. Bir inson ustida Allohning haqqi bor, odamlarning haqqi bor, o'zini jonini haqqi bor. Qiyomatda mana shu 3ta haq so'raladi. Allohning haqqi unga shirk keltirmasdan ibodat qilishlik. Odamlarning haqqi sizni qo'lingizdan kelgan paytda ularga yordam berishlik, yordamingizni ayamaslik, maslahatingizni ayamaslik, bo'lsa qo'lingizdan ayamaslik yoki mehnatingizni ayamaslik. Uchinchisi o'zingizni, joningizni haqqingiz. Charchaganda dam oltirish, kasal bo'lganda davolash va hokazo. Ya hali o'zimizni, jonimizni qiynaganimizga ham javob beramizmi? Albatta javob beramiz. Chunki Alloh taolo bu narsani omonat qilib bergan. Ana shu sahifalardan oqil odam o'zini zamonasidan boxabar bo'lib turishligi kerak. Harakatchan bo'lish kerak, tilini saqlovchi bo'lishi lozim. Agar oqil gapirganda so'zi bilan amali solishtirilishi kerak. Shunda xijolat bo'lib qolmasligi kerak. Yuqorida aytilganlar Ibrohim alayhissalomning sahifalaridan edi. Qisqa qaytarib qo'yamiz. Birinchisi nima dedik? Munojot dedik. Shuni qilib ko'raylik. Yolg'iz qolganda Alloh bilan ovozimizni chiqarib gaplashaylik-da. Agar shuni tushunib qolsak mazasini to'xtata olmay qolamiz o'zimizni. Ine yig'i keladi ko'zimizga. Chunki hech kim yo'q yoningizda. Keyingisi, Allohning mahluqotlari haqida fikr yuritadigan vaqt bo'lishi kerak. Keyingisi, inson o'zini o'zi hisob-kitob qilishi kerak. Inson haloldan Alloh rizqi berishini so'raydigan soatlari bo'lishi kerak. Aqlli odam faqat 3 to'rinda o'zini qiynashi mumkin. Oxirati uchun, kasb qilish uchun, haloldan lazzatlanishligi uchun. Ibrohim alayhissalom sahifalaridagi narsalar shular edi. Hojar va Sorona Ibrohim alayhissalomdan burun vafot etishdi. Mana atab Ibrohim alayhissalom qissasiga nihoyasi emiz inshaalloh. Bu necha soatlar bu qissalarni o'qigan bo'ldik. Alloh taolo ana shu Ibrohim alayhissalomning millatida bizni dunyoga keltiribdi. Mana shu millatda turganimizni Alloh jonimiz olsin. Biz kimni millatida ekanligimizni bilib qo'yaylik. Kim bo'lgan u kishi? Birinchi bo'lib Hojir ona vafot etadi va Makkada dafn qilinadi. Undan keyin 127 yoshida Sora ona vafot qiladi. Ibrohim alayhissalom ularni haqida qattiq qayg'uradi vafot qilganiga va ularni ko'p yaxshi so'zlar bilan eslaydi. Mana endi Ibrohim alayhissalomga berilgan fazilatlar haqida gaplashamiz. Kim edi? Alloh taoloning huzurida qanday martabaga, qanday bir mavqeyga ega edi?
Allohning huzurida yagona o'lchov bor. Inna akramakum indallohi. Biz onadan tug'ilganda bir xil tug'ilganmiz. Borimiz ham, yo'g'imiz ham qolamizda. Qabrga ko'milayotganda ham bir xil ko'milamiz. Demak, unga orasida tug'ilish bilan o'lish orasidagi bo'lgan bari o'lchov biz o'zimizga o'zimiz qo'yib olgan o'lchovlar. Tug'ilayotganda yalang'och kelganmiz, ketayotganda yalang'och ketamiz, qiyomatda yalang'ochtirilamiz. Inna akramakum indallohi yatqokum. U yoqqa borganda, Allohning huzuriga borganda sizlarni meni oldimda hurmati balatinglar, mendan ko'proq qo'rqib yashaganinglar dedi. Ana akalar. Endi Ibrohim alayhisalomda qadri qanaqa bo'lgan? Ittahvattohada Alloh Ibrohim xolila. Niso surasida Alloh aytadi, Alloh Ibrohimni do'st qilib tanladi. Faqat Ibrohim alayhisalomni do'st qilib tanladi. Hadislarda keladi. Qiyomatda eng avval birinchi kiyim kiyadigan, birinchi avratlar yopilib kiyim kiyadigan kishi bu Ibrohim alayhisalom. U kishining fazilatlaridan vafo qildi. Va Ibrohim allazi vaffa. Najm surasi Alloh marhamat qiladi. U vafo qilgan Ibrohim edi. Allohni qanaqa buyrug'i kelmasin, qanchalik og'ir bo'lmasin, Ibrohim alayhisalom nima qilmadi? Ikkilanmadi. O'zini qurbon qildi, o'zini qurbon qildi. Bir dona balani Makkaga tashab ketdi, uni qildi. Undan ham katta inna hada lahuval balaul mubin dedi. Ochiq bo'lgan balo o'g'lingni so'y dedi, unga ham xo'p dedi. Shuncha anglatyapti. Vafo qilgan gapiga javob beradigan Ibrohim edi u deydi. Ibrohim alayhisalomning fazilatlaridan albatta Ibrohim alayhisalom ulul azm mina rusul. Ana shu buyuk payg'ambarlardan bittasi hisoblanadi. Rasulullohdan keyingi o'rinda turadigan eng ulug' payg'ambar bu Ibrohim alayhisalom. U kishi Abul Anbiyo fazilatlaridan, payg'ambarlarning otasi. Mana Qur'onda zikr qilingan payg'ambarlar Odam, Idris, Nuh, Shis, Solih, Hud. Shu payg'ambarlardan keyin Ibrohim alayhisalom kelgan va Ibrohim alayhisalomdan burungilardan keyingilar Ibrohim alayhisalom. Hammasi Ibrohim alayhisalomga farzand bo'ladi. Aytdi-yu, meni zurriyotimdan berasanmi payg'ambarlikni dedi, zolimlarga bu narsa yetmaydi dedi. Demak, Ibrohim alayhisalomdan keyin kelgan hamma payg'ambar Ibrohim alayhisalomning farzandi bo'ladi. Bu sharaf ham faqat Ibrohim alayhisalomga berilgan. Ibrohim alayhisalom fazilatlaridan yolg'iz o'zi ummat bo'lgan. Inna Ibrohima kana ummatan qonitan lillahi hanifa va lam yakun minal mushrikin. Ibrohim yolg'iz o'zi ummat bo'lgan. Hech qachon mushriklardan bo'lgan emas. Parvardigorining ne'matiga shukr qiluvchi bo'lgan. Parvardigor uni hidoyat qildi, to'g'ri yo'liga boshladi. Unga dunyoda hasanotlarni berdik va oxiratda albatta u solih bandalardan bo'ladi. Ibrohim alayhisalom 175 yoshida vafot etdi. Mana Ibrohim alayhisalomning o'g'illari Ismoil va Ishoq hozirgi kunda Xevron deb nomlanadigan shahar. Musulmonlarning tilida ana shu Ibrohim alayhisalomga nisbatlab al-Halil deb nomlanadi bu joyda. Halil ya'ni Ibrohim alayhisalomning do'sti, Allohning do'sti edi. Ana shu sifatiga ishora qilib Al-Halil deb nomlanadigan shaharda. Lekin hozirgi tilda Xevron deyiladi. Ibrohim alayhisalomning ko'milgan joyi. Wa wahabna lahu Ishaqa va Yaquba va ja'alna fi zurriyatihi nubuwata val kitob. Biz Ibrohimga Ishoqni, Yaqubni berdik va ularning zurriyotidan payg'ambarlikni va kitobni berdik. Mana aytdi Ibrohim alayhisalom hamma payg'ambarlarning otasi. Ismoil alayhisalom haqida ham ozgina bir to'xtalib o'tishimiz kerak bo'ladi. Va zikr fil kitobi Ismoila innahu kana sodiqal va'di va kana rasula. Mana shu Qur'onda Ibrohimni eslanglar, albatta u sodiq, va'dasiga sodiq payg'ambarlardan edi. Ismoil alayhisalom va'dasiga qattiq vafo qiladigan kishilardan edi. Bu ibodatni ham ko'pchilik unutib qo'ygan. Bir kishi bilan Ismoil alayhisalom mana shu bomdod namozidan keyin uchrashamanda va'dalashgan bo'ladi. Haligi odam shom namoziga kelganda esiga keladi. Borsa Ibrohim alayhisalom bomdoddan beri kutib turgan bo'ladi shu kishini. Ismoil alayhisalom haqida aytilgan mana shu ma'lumotlarning ba'zilari. Wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda robbihi mardiyya. Oilasini, xonadonini namozga buyurardi Ismoil, zakotga buyurardi va Parvardigorning huzurida rozi bandalardan edi. Iso alayhisalom haqida mufassal bir sahih bo'lgan ma'lumotlarga ko'p emas.
Sizlar va vahabna lahu Ishaqa va Yaquba nafila va kullan ja'alna solihin va ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina va ohayna ilayhim fi alal khayrat va iqomas sala va itoiz zaka va kanu lana abidin. Iso alayhissalom taxminan 175 yoshida vafot etadi. Ana shu Xivron yoki Al-Halilda dafn qilinadi. Ismoil alayhissalom esa Makkada dafn qilindi. Ulug' payg'ambarlarning biri, payg'ambarlarning otasi, Allohning do'sti Ibrohim alayhissalom qissasi, mana shu ikki o'g'lining qissasi mana shu o'rinda nihoyasiga yetadi. Va bu qissa oxiriga yetar ekan, eng katta xulosani olaylik. Ibrohim alayhissalom hayotini har qanday holatida Robbisiga tavakkul qiluvchi bo'lgan. Va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga suyansa, Allohga o'zini topshiradigan bo'lsa, bu kishining ishi Allohning zimmasida bo'ladi. Shuni shior qilib olaylik. Chunki Alloh taolo bu Qur'ondagi qissalarni bir eshitib mazah qilib qo'yish uchun, bir ko'ngil xushligi uchun tushirgani yo'q. Ibrat olinglar, o'rganinglar, sizlar uchun ibrat qudva mana shu kishilar deb Alloh taolo bizga dars beradi. Inshaalloh keyingi suhbatda Alloh nasib qilsa, Ibrohim alayhisolamning davrida sodir bo'lgan va yer yuzida fisq fujurni cho'qqisiga chiqqan va alal oqibat yerni tayiga shunday ko'mili vayron bo'lib ketgan qavm Sodom qavmi haqida va ularga yuborilgan Lut alayhissalom haqida suhbatlashgan bo'lamiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakatuh.